18 fevral күні Қазақстан Yazğıçılar İttifaqı Cumhuriyetlik Uyghur Muzikалық Komediya Teatrының коллективи Алматы шәһәрлек Uyghur Мәдәният Мәркізінің uyushturushi bilan ялқынлық шайыр Lutpulli Mutalibning 85 yıllık təvəllüdüge bag'ishlangan she'riyat kechi o'tkazildi. Bari yo'qi 23 yıl hayat kechirsimu, tariximizda o'chmas iz qoldirib ketgan vatanparvar shoirning fajialik taqdirini aks ettirdigan qo'yilim Gulbahar Nasirovaning ssenariysi Muhit Hizimovning rejissyorligida tayyorlanib, Lutpulli Mutalibning naqshi she'rlarini o'z ichiga olgan. Lutpullining obrazini gavdalantirgan Alimjon Aysayev tomoshabinlarda go'yo lo'tin tirilib aramizda jurgandek ta'sirat qoldirdi. Aziya osmonida chaqnagan yulduzni yorug' dunyoga elib kelgan ota-onasiga, xalqiga opirin ayligan onalarimiz, otalarimiz ko'z oldida namoyon bo'lgan lo'tinni quchoqlab bag'riga bosdi. Keşning ikkinchi qismida Қазақстан Yazğıçılar İttifaqıning a'zolari tarafidan g'unchi guli echilmay so'lgan o't yurak shoirining qisqa, lekin mazmunli hayot yo'li haqida xatirlar aytildi, she'rlar o'qildi. Keşki qatnashgan qozoq shoirlarimi Uyg'ur xalqining yorqin simosiga bag'ishlangan she'rlarini o'qib berdi. Yo'q, men ko'milsammi, mendiki tilak ko'milmaydi deb yezib ketgan shoir o'z ijodi bilan jillarni qiritgan. Shunglashqa, mayli jillar, asrlar o'tsin, uning ruhi avlodlar qalbida mangu yashaydi. Nazgum Ibragimova, Rashid Abdul, Rinat Abulxayirov, Tangritog' telekanali.